Target IT House loyihasini davom ettiramiz. Bir loyiha keldi, deylik loyihani umumiy qiymati 20 million so'm loyiha bo'ladigan bo'lsa, frontendchi va backendchilar bunga mas'ul, lekin grafik dizayner ana o'sha loyihani dizaynini tuzib berish kerak bo'ladi. Bilamizki, hozirgi kunda har qanday brendning reklamasi baribir dizaynga bog'liq bo'lib qoldi. Aynan 4 yillar vaqt sarflab universitetda o'qib, balki 4 yildan keyin daromadga kirishni o'rniga, misol, ozginadan vaqt saflab grafik dizaynerni o'rganib, kamida 2 oyda bemalol natijaga chiqib, yaxshi oylikka, bemalol bitta oilani telbata oladigan oylikka yarasha ishlasa bo'ladi. Grafik dizaynerlik kursini o'zimiz IT'ni tashkil etdik, IT house tashkil qilishimiz ham maqsadimiz shu bo'ldi. Ya'ni hamma dizaynerlarni bitta joyga jamlab olib, yoki bo'lmasa IT ishchilarni bitta joyga jamlab kun davomida faqat shu sohada, atmosfera ham shu soha bo'yicha bo'ladi. Oxirgi marta yaqinda gaplashganimizda ustoz, shunaqa oyligim hozir 600 dollardan oshdi deb aytdi. Endi proyektlar bo'yicha pul to'lanar ekan, g'idita har bitta proyektiga 100 dollardan 80 dollardan olsa 7-8 ta proyekt oyiga topshiryapman dedi. Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Target IT House loyihasini davom ettiramiz. Eng ko'p bizga kelib tushgan savollar IT House'da kimlar dars beradi degan savol eng ko'p kelib tushdi. Mana shu savollarni inobatga olgan holatda biz ko'rsatuvimizga ilk o'qituvchimizni taklif qildik. Ya'ni grafik dizaynerlik bo'yicha dars beruvchi mutaxassisimiz Elyorjon Sohibov bo'ladi. Assalomu alaykum Elyor aka. Assalomu alaykum. Elyor aka, keling qisqacha o'zingiz haqingizda tanishtirib o'tsangiz. Assalomu alaykum. Ismim Elyorjon, familiyam Sohibov. Grafik dizayner sohasi bo'yicha Target brendi ostida o'qituvchilik va SMM dizayner bo'lib ishlab kelaman. Aha, juda ham yaxshi Elyor aka. Elyor aka, faoliyatingiz davomida umuman olganda necha yildan beri aynan shu sohadasiz? Umuman общий bu sohaga kirib kelganimga 16 yil bo'ldi. Faoliyatimda 2005-yil ilk faoliyatimni 2005-yildan boshlaganman kompyuter sohasida. Shu o'zimizda qishloqda foto studiyada ishchi bo'lib ishlaganman 1-2 yil. Undan keyin o'zim xususiy o'zimga alohida o'sha yosh maktabni bitirganimda o'zim uchun alohida foto studiya tashkil qilganmiz. Mana o'sha yerda faoliyatimiz yuritganmiz. Qo'limizda 2-3 ta ishchilar ishlagan va har oy o'zimizga o'xshagan qiziqqan bolalarni o'sha 2010-chi, 2012, 2015-chi yilgacha ham tarbiyalab kelganmiz. Juda ham yaxshi Elyor aka. Elyor aka, ayni paytda sizda hozir o'quvchilar dars berasiz, to'g'ri? Mana grafik dizaynerlik bo'yicha. Qancha o'quvchingiz bor? Hozirgi kunda endi bitirib chiqib ketishganlarni umumiy hisoblasak 300 dan oshib ketdi. Agar davomiy o'qib, har doim o'qishda qatnashib turganlar hozirgi kunda bir 50 ga yaqin doimiy o'qishib turadi. Qarang, Elyor aka, IT sohasida bilamiz yo'nalishlar juda ham ko'p. To'g'ri, dasturlash yo'nalishlari bor, SMM yo'nalishlari bor, boshqa yo'nalishlarimiz bor. Ana shu yo'nalishlar ichida grafik dizaynerlikni nimasi bilan ajratib turadi? Nima uchun aynan yoshlar mana shu kasbni o'rganishi kerak? Xo'p, endi IT ni bu grafik sohasiga kelganimizda, birinchi o'rinda bu yerda o'rganish kerak bo'lgan sohalardan IT ni bir qismi hisoblanadi. Sababi endi hammasini o'zini yo'nalishi bor. IT da veb programmering, veb dasturlashda front-end va back-endga bo'linadi. Bizda u joyda bizda ulushimiz qanaqa? Misol uchun deylik, biz grafik dizaynermiz, bir loyiha keldi, deylik, loyihani umumiy qiymati 20 million so'm loyiha bo'ladigan bo'lsa, front-endchi va back-endchilar bunga mas'ul, lekin grafik dizayner ana o'sha loyihani dizaynini tuzib berish kerak bo'ladi. Birinchi navbatda. Demak, bu o'rinda IT-chilar uchun grafikni o'rni juda ham katta. Ya'ni o'zi bilsa, dizaynerlikni bilsa, ana shu mablag'ni 3 ga yoki 4 ga bo'linib ketishini oldin oladi. Ya'ni birdan o'zi loyihasini, grafik dizaynini o'zi qiladi va undan keyin uni dasturlab loyihani topshirsa bo'ladi. Bu birinchisi. Endi ikkinchidan buni o'zini alohida grafik dizaynerlikni o'zini alohida ishlatsak ham bo'ladi. Misol uchun poligrafiya sohalarida juda ham ko'p qo'llanadi. Bilamizki, hozirgi kunda har qanday brendni reklamasi baribir dizaynga bog'liq bo'lib qoldi. Sababi reklama qilish kerak, uni dizayn qilish kerak. Kim qiladi? Albatta grafik dizayner qiladi. Hozirgi kunda eng ommalashgan kasblardan biridir. Bemalol grafik dizaynerni ayta olaman. Sababi bu reklamalarimizga albatta grafik dizaynerni o'rni juda ham katta. Shuning uchun yoshlarga hozir misol grafik dizaynerni o'rgansa bemalol kelajakda misol aynan 4 yillar vaqt sarflab universitetda o'qib, balki 4 yildan keyin daromadga kirishni o'rniga misol ozginadan
vaqt saflab grafik dizaynerni o'rganib, kamida 2 oyda bemalol natijaga chiqib, yaxshi oylikka, bemalol bitta oilani tarbiyat oladigan oylikka yarasha ishlasa bo'ladi boshlanishiga. Qarang Elyor aka, sizni hozir aytib o'tdingiz, 2 oy ichida daromadga chiqish imkoniyati bor dedingiz, to'g'rimi? Umumiy olganda, masalan, uchun boshqalardan, boshqa o'quv markazlari yoki boshqa joylarda grafik dizaynerlik kasbini o'rgansa, qancha ularda muddat va sizda qancha imkoniyat? Qisqa muddat. Oraliq muddati qancha? Misol uchun, boshqa kurslarda 6 oyda o'qish mumkin. Sizning kursingizning muddati qancha? Men kursimda endi muddatlarni bo'lib qo'yganmiz. Misol, aynan grafik dizaynerlikni o'zini o'rganmoqchi bo'lsa, 3 oy yetadi. 3 oy. Uzr gapingiz bo'lib. Demak, grafik dizaynerlik kursini ham yo'nalishlari bor. Ha, yo'nalishlarga bo'lib tashlaganmiz. Misol uchun, alohida grafik dizaynerlik yo'nalishini alohida qismi qilib 2D kadrlar bilan ishlash uchun Photoshop, Corel, Illustratorlar, programmalar o'rganish uchun alohida 3 oylik kurs tashkil qilganmiz. I motion qismi bor. Motion grafika, animatsionni, reklamni roliklar tayyorlash, video montajlar qilish, shunga o'xshagan narsalarni o'rganish uchun yana 2 oy qo'shimcha. Ya'ni u qachonki to'g'ridan kelgan, to'g'ridan to'g'ri kelgan odam 2 oy ichida uni o'rgani bo'lmaydi. Bu yoqda 3 oylik bazasi bor odamga 2 oy qo'shimcha yana motionni o'rganish uchun. Agar bu yoki 3D Max misol uchun interyer eksterior yo'nalishimiz ham bor. Bu yo'nalishda ham oldin grafikani 3 oylik kursini tamomlab chotki o'rgan olgandan keyin yana 3 oy qo'shimcha 3D Max'ni qo'shib o'rgatamiz. Natijada bemalol bitta kasbni egasi bo'la olishadi. Qarang Elyor aka, kurs davomida biz bundan oldingi ko'rsatuvimizga yetib o'tdik, ya'ni house ta'rifimizda, house'imizda o'quvchilarga biz pul topish imkoniyatini beramiz dedik. Grafik dizaynerlikda ham qanaqa qilib pul topsa bo'ladi? Qanaqa yo'llar orqali o'quvchilar topish mumkin yoki qancha daromad qila oladi? Xo'p, demak, grafik dizaynerlik kursini o'zimiz IT'ni tashkil qilib, IT house tashkil qilishimizga ham maqsadimiz shu bo'ldi. Ya'ni hamma dizaynerlarni bitta joyga jamlab olib, yoki bo'lmasam IT ishchilarni bitta joyga jamlab, kun davomida faqat shu sohada, atmosfera ham shu soha bo'yicha bo'ladi. Misol, ozgina nazariy bo'lib, qolgan g'idita 6-7 soat bir kun davomida amaliy bo'ladi. Endi bunda meni o'zimda alohida proyektlarim ham bor. Shuning hisobiga bizda atrofdan klientlardan endi ochiqni aytaveramiz, klientlardan dizayn ham qilib pul ishlasak bo'ladi. O'qituvchilikdan, SMM dizayndan tashqari mana shu proyektlarimni, proyektlarim menga kelayotgan klientlarni oqimidagi dizayn ishlarini mana shu yangi o'rganayotgan shogirdlarimga beraman. Shogirdlarim hammasi, misol deylik, bitta proyektim bo'yicha 20 ta shogirdim ishlasa, ularni hammasini klientga ko'rsataman. Ichidan ma'qul kelganini klient oladi, uni pulini shogirdimga beraman. Shuni hisobiga bu yerda misol dizaynerlar house'da o'zini bizga to'layotgan pulini ham qoplab olishi mumkin o'rganish jarayonida. I o'rganib bo'lgandan keyin albatta uni mana shu yurtimizdagi poligrafiya soha bo'yicha ko'proq poligrafiya va SMM agentstvalarga ishga joylab qo'yishgacha amaliy yordam beramiz. Sir bo'lmasa shogirdlaringiz ichida qancha daromad qildi? U juda ham qiziqdi. Xo'p, o'zimizni kursda o'qib, o'qish davomida o'zini pulini qoplagan shogirdlarim juda ham ko'p. Bulardan yosh 8-sinf o'quvchilarini misolida gapirib beraman. Misol 8-sinf o'quvchilari menga o'qishga oylari tashlab ketdi. Birinchi mana nol holatda kelishdi. Birinchi oy zo'r o'rgandi, qiziqish bilan o'rganishdi. Ikkinchi oy proyektlar berishni boshladim. Mana proyektlar, real proyektlarda ishlash jarayonida o'zini kursini o'zi qopladi. Endi mana shu shogirdlari mana hozir bitirib, SMM agentstvalari hozir Toshkent shahrida juda ham ko'payib ketgan, SMM agentstvalarida ishlashyapti. Misol, oxirgi marta yaqinda gaplashganimizda ustoz, shunaqa oyligim hozir 600 dollardan oshdi deb aytdi. Endi proyektlar bo'yicha pul to'lanar ekan, g'idita har bitta proyektiga 100 dollardan 80 dollardan olsa, 7-8 ta proyekt oyiga topshiryapman dedi. Demak, shunaqa qilib, mana hozir u bolasi 9-sinf o'tgan bo'lsa, 9-sinf bolasi bemalol 600-500 dollar bemalol ishlab topyapti. Bizda tez o'rganishining sababi, ya'ni nimaga biz 1 yil qo'ymadik muddatni yoki o'zi aslida bu dasturlarni o'rganishga 1 yil vaqt kam o'zi aslida. Biz aynan hozirgi hayotga kerak bo'lgan joylarini yig'ishtirib olib, keraksizlarini chiqarib tashlab, shuni o'ziga fokus qaratganmiz. Shuni hisobiga tezroq o'rganadi. Sababi qolgan keraksiz narsalari ko'p. Grafikani u ma'lum bir vaqtlarda, bir yilda bir marta ishlashi mumkin. Bir yilda bir marta ishlashi mumkin. Qolgan vaqt ishlamaydigan narsalar, programmalari bor. Bularni bir chetkaga suramizda, bizga kunlik ishlaydigan sohasi bo'yicha ko'proq ishlaymiz va proyektlar ko'proq beramiz. IT house'da kelib o'qishsa, mana bir oy uje bir oyda dizayn qilishni boshlashadi. Bolalar bemalol boshlashadi. Ana dizayn qilishni boshlashgandan keyin real proyektlarga o'tamiz.
Odam qachon o'sadi? Praktika, real proyekt bilan o'sadi. Real proyektlar beramiz. Ana deylik, house-ga ham xuddi shunday. Doimiy real proyektlar bo'ladi, byudjet summasi aniq bo'ladi, byudjet summa bilan ko'rsatiladi. Ana kim o'shanga yaxshi variant bersa, ana o'sha yaxshi variantga pul to'lab beriladi. Shuni hisobiga, demak, o'sish ham yaxshi bo'ladi. Bu yerda pul topish birinchi o'rinda muhim bo'lmaydi. Praktika muhim bo'lib qoladi. Ham o'rganadi, ham praktika bo'ladi. Juda ham yaxshi Elyor aka. Bu yoshlarimiz uchun mana shu xavsda o'qilgan yoshlar uchun juda ham katta zo'r motivatsiya bo'ldi deb o'ylayman. Sababi o'zlarini to'lagan pullarini bemalol kurs davomida ishlab topish imkoniyati va bundan tashqari kelajak hayotda ham o'zlarini o'zlari bemalol yoshlik paytida eblab ketish imkoniyati berilar ekan. Xursandman. Bu Photoshop dasturlari bor. Qaysi dasturlar o'rgatadi? Misol uchun har xillari bor, men eshitganman, o'zim ham qiziqaman. Photoshop, Corel Draw'lar bor, Illustrator bor. Siz aynan qaysi birlarini eng zo'r chuqurlashtirib, yo'q, qaysi, misol uchun Photoshopni zo'r o'rgatib turib, Illustratorni ozgincha o'rgatib ketasizmi yoki hammasini umumiy zo'r o'rgatasizmi? Xo'p, endi bizda hammasi bir xil tartibda o'rgatiladi. O'zi asosiy planimiz bor, shu plan bo'yicha o'rgatiladi. Bu yerda qaysidir dastur bo'yicha alohida ishlamaymiz. Samegalarni asosiysi dasturni yaxshi o'rganish. Biz urg'uni shunga qaratganmiz. Praktikaga ko'proq urg'u qaratganmiz. Doimiy praktika, misol bugun bitta bir dona dizayn qilishni o'rgangan bo'lsa, aynan o'sha dizayn uchun mos keladigan real proyekt beraman. Shuni hisobiga tezroq bola natijaga chiqib boradi. Demak, birinchi tartibda asosan grafikani tushunib olish uchun eng oson dastur Adobe Photoshop bo'lganligi uchun birinchi oyda Adobe Photoshop tushuntiriladi. Keyin qo'shib boramiz. Misol Illustrator, Corel Draw qilib boramiz. Bu yo'nalishlarni nima uchun kerakligi, ularni bir-biridan nima farqi borligi, bular haqida ham to'liq ma'lumotlar berib o'rgatib boriladi. Demak, ular Photoshopni ichida Adobe Photoshop, Corel Draw, Illustrator bilan har birtasi 3 oydanmi yoki umumiy 3 oy? Umumiy 3 oy. Ha, umumiy 3 oy bo'ladi. Sababi endi grafikani bu instrumentlar deyarli bir-birini bir xil takrorlaydi. Harakatlar bir xil, faqat nomlar boshqa-boshqa xolos. Shuning uchun asosan grafikani yaxshi ishlashni o'rganib olgandan keyin ana endi dasturlarni texnikasiga tushuntirib o'tib ketiladi. Uji bola bemalol hammasi bir-birini takrorlagan uchun qiynalmay o'rganib ketadi. O'zlashtirish oson bo'ladi. Juda ham yaxshi Elyor aka, men juda ham xursand bo'ldim. IT House loyihasida sizdek o'qituvchilarimiz borligidan juda ham xursandman. Rahmat. Xo'p, qani Elyor aka, mana IT House'da tashkil qildik va grafik dizaynerlik sohasi bo'yicha hozir hamma ma'lumotlarni berib o'tdingiz. Endi mana bizani ko'rib turgan, mana shu suhbatimizni ko'rib turgan yoshlarga nima maslahat berasiz, nima tavsiya berasiz aynan mana shu grafik dizaynerlik kasbini o'rganish uchun? Xo'p, endi grafik dizaynerlik kasbini o'rganib qo'yish kerak, sababi bu kasb aynan birinchi kasb sifatida ishlamasa ham, ikkinchi kasb sifatida ishlatsa ham bo'ladi. Misol, boshqa ishda ishlab turibdi. Soat 6 da ishdan qaytib keldi. Kechqurun gideta nari borsa 10-11 gacha televizor ko'rib vaqtini o'tkazadigan yoshlar bor misol uchun. Shular grafikda o'rganib olsa, onlayn ish, hozir onlayn ishlar ham ko'payib ketgan, misol onlayn pul topib o'tirishi mumkin. Ayollarimiz, qizlarimizga ham misol maslahat, buni o'rganishsa, ko'p haligi ko'p qizlarimizni turmushga chiqqandan keyin uydagilari yoki turmush o'rtog'i ishlamaysan deydi misol uchun. Mana bu grafik dizaynerni o'rganib olsa, uyda o'tirib onlayn xohlagan bir SMM agentstvasi bilan shartnoma qilib, SMM dizayner dizayn qilib o'tirishi mumkin yoki logo brendini yaxshi o'rganib olib, korxona fabrikalarida onlayn zakazlarni olib, logolar tayyorlab berib o'tirish. Xullas, umuman buni minus tomonlari yo'q. O'rganish kerak. Yoshlarga ham maslahat beramiz. Vaqtlaringizni behudaga sarflamanglar. Kun davomida 2 soat o'rganish uchun yetadi. 2 soat vaqtlaringizni ajratsalang, yaxshi bir kasb egasi bo'lasizlar. Juda ham yaxshi Elyor aka. Demak, ayollar ham, qizlar ham uyda o'tirib onlayn freelancerlik qilib pul topsa bo'lar ekan. Avvalambor tashrifingiz uchun juda ham katta rahmat. Aziz kuzatuvchilar, Target IT House loyihamiz davom etadi. Bundan keyingi o'qituvchilarimizni, keyingi ko'rsatuvlarimizni taklif qilamiz va bundan-da yanada ko'p ma'lumotlar berib o'tamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling.